Kanı şuraya başla gitti. Ya başa varayım mı? Zabiz. Kettirtti başla onu ne? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Anlar bir kimat Murodov YouTube kanalı patbişçikler. Hamda aboneçiler. Bugün 1. iyon bolalar kunu bilen barça barçalik ingizde. Uzbekistan bolalarını mübarek bat etemiz. Turumuzni yakunlab. Bugün Gofrekan xonadonlariga Arlando avtomashinasini olib borib berdik va ikkinchi turimizga start berdik. Marhamat. Va azizlar, ikkinchi turimizda Cobalt va Matiz qo'yilgan va 40 ta sovg'a 1200 ta bilet. Gazini bosing, ikkinchi turga start berildi. 200 ta bilet ketdik, kecha start berdik. 31 may kuni start berdik. Bugun 1 iyun 200 ta bilet sotdik. Tezlashing, gazini bosing. Chiki chiki bom, chiki bom, chiki bom. Bosing gazini, azizlar. Va ma'lumotlarimizni har doim gidik. O'zlarimizni Telegram raqamimiz 99 kodi bilan 772-0071 raqamlarda olishingiz mumkin. Va O'zbekistondagi hamyurtlarimiz uchun Humo karta raqami orqali va chet eldagi hamyurtlarimiz uchun esa Sberbank karta raqamlarimizga o'tkazishingiz mumkin va biletlarimiz 1000 rubldan. Va Sberbank kartamiz 926-480-10-09 raqamiga ulangan albatta. Va Sardar Qodirov Xalmurotovich deb chiqadi. Bosing gazini, Humo karta. Anvardek Matmurodov yo'ldosh deb chiqadi. U 99-317-0071 telefon raqamiga ulangan. Gazini bosing, gazini qadrdonlar. Gazini bosing, patchiklar. Gazini bosing.